Nima qilyapsiz? Jinnimisiz? Qo'rqib ketdingmi? Ha, shunaqa ham qilasizmi? Tug'ib qo'y dedim-u. Hazil qildim-ku, mayli. Oyijon! Nima bo'lyapti? Nima Oyijon! bo'ldi, tinchlikmi? Ha? Sichqon chiqdimi? A? Voy, nima bo'ldi? Oyi, A? qarang, o'g'lingiz Voy, qo'rqityaptilar. nima qilib qo'rqitdi? O'g'lingiz keldilar-da, oyog'imdan ushladilar-da, bu qildilar. Nima qilay? Nimaga unaqa qilasan? Hazillashdim, oyi, voy. Nimaga unaqa qilasan? A? Oyijon. Urmang, voy, o'yin-ku. Oyijon, bolam tushyapti. E, qayoqqa tushadi? E, vohima qilmang, e. Qaltirashingizni qarang. Boring, hojatxonaga boring. Oyijon, o'g'lingizga qarang. Hazillashdim-ku, oyi. Bu oddiy o'yin, oddiy qo'rqitdim bo'ldi. Kirsam xonada keman bilan shaxmat o'yna dedilar. Shaxmat o'ynamayman desam chuqliqlarini qilyaptilar. Kirsam shashka Voy. o'ynab Bor, o'tiradilar. ko'chaga chiqib choyxonada o'yna, bor, yo'qol. Amakilar o'tiribdi choyxonada. Kim bilan o'ynasam ekan deb. Bor, shular bilan o'tirib o'yna. A, siz bilmaysiz, oyi, xotin bilan o'ynash boshqacha, pastdagi amaki chollar bilan o'ynash boshqacha. Bilmay qolmiz a? Boring bo'lmasa bolalar bilan o'ynang ko'chadagi xommi? Sen bilan o'ynagim keldi-da. Qarab turinglar, anu hozir pastga tushib olaman-da. Ani magazindagi o'ris qiz bor, o'sha bilan shashka shaxmat o'ynab o'tiraman. Oyijon, Ha. nima deyaptilar qarang. E, o'rislar bilan o'ynayman deyapti. Yo'q. Uf. Qiz dedilar, qiz. A, siz o'ynamaganingizdan keyin o'ynaydi-da qizlar bilan, qizim. Manimcha bo'lmasa hozir boraman deb pastdagi chollar bilan o'ynayman. Shu chollar ham bekor o'tiribdi, nima qilishini bilmayapti. Kutib o'tiribdi chollar. Kim yonimga tushar ekan, o'ynayman deb. Oyijon, qizlar bilan o'ynayman deyaptilar hozir. Menchi, kelavinglar o'rtanglarda boru jinni bo'lib qolaman yaqinda. Nima o'ynasa ham uyda ushlab o'tiring. O'ynamayman man. O'yna deganda o'ynang. O'ynamayman man siz bilan, xafaman sizdan. Mayli, men ketdim. Yoqmadi bu.